Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Og'rimayapsan? Yo'q. Скоро Istanbulga ketaman. Men ham boraman. Yuragimni ko'rsatishga ketaman. Al? Men ham boraman. Qayerga? Istanbulga yuragimni ko'rsatgan. Прикол tashlayapsizmi? Lekin maniki rostku. Men boraman, davolataman seni. Boramizmi? Sardor aka. Rostdan. Mana erkakcha lafzim, erkakcha gapim tamom. Realniy agar moddiy, moliyaviy tomondan borolmay yurgan bo'lsang, vaqt o'tib ketadi. O'zim qo'shilib bormoqchiman. Boraman, hech narsang kerak emas. Men bilan yashama, men bilan gaplashma. Menga hech qanday sen tomondan hech qanaqa menga sendan na ma'naviy, na moddiy menga foydang tegmaydi. Просто по-братски men o'zim borib, men seni operatsiya qildirmoqchiman. Operatsiya bo'ldim-ku man уже. 6 oy oldin. Просто qaralish kerak menga, yuragimni ko'rsatish kerak. O'zim olib bormoqchiman. Boramizmi? Hı? Men keyin o'zim bu yoqqa uyimga Dubayga qaytaman, sen Qozog'istonga ketasan. Olib boraman, o'zim qarataman, jo'nataveraman. Mana erkakcha. Borasanmi? Unaqa aytmang efirda. Buni keyin gaplashmoqchiman, shuni aytaman deb o'tirdim senga. Rahmat ko'nglingizga. Sen yig'lama, tushundingmi? Ko'zingni yuvolaman yig'lasang. Xo'p. Birov xafa qiladimi? Birontasi izdivoscha qiladimi? Men bilan gaplashmasang ham roziman. Kulib yur. Shokir olib kel deb gapirib, kulib xursand bo'lib yur, tushundingmi? Хорошо. Yig'lama. O'sha kuni kirsam, qara shoshma. Meni mana olgan videoyim erkakcha, mujikcha o'zimni oqlamayman oldingda. Chunki biz hozir gaplashmayapmiz. Erkakcha mana mujikcha lafz aytaman. Mana qasam ichmaganman, bilasan-a? Mana tepada Xudo turibdi. Agar tegishgan bo'lsam, agar shu qiz bilan nimadir o'rtamda bir qorong'u narsa bo'lgan bo'lsa, agar mana tepada Xudo turibdi, tegishganim yo'qman. Просто kontent, просто video. Yig'lama, u qizlar uchun sen yig'lama. Yo'q, qara, kulma. Просто для интересно, qara. Просто для интересно videoga tushgani vayn oldik biz. Bular vayner olaman dedi. Vaynga kelgan qizlar просто videoga chiqarib qo'ydim, xolos. Men u qizlarga tegishganim ham yo'q. Men u qizlar bilan o'zimni teng ko'rmayman. Xo'p. Tushundingmi? O'sha qizlar uchun ham yig'lamaysan. Men ko'zingdan bildim. Men ko'zingdan bildim. Birov bilmasa bilmabdi, men ko'zingdan bildim. Bir kecha yig'lab chiqqansan, bir kun yig'lagansan. Tushundingmi? Siz ham kulib yuring. Men sizga ham har safar yaxshilik tilayman-ku, bilasiz. Agar menga aloqaga chiqqin, aloqaga eshityapsanmi, Po'chik? Aloqaga chiqqin, vaqtingni o'tkazib yuborma. Operatsiyaga bormoqchimisan, boshqaga bormoqchimisan. Misol, to'g'risini aytaman, joy kelgan paytda o'zimdan 7 yot deganaga orttirgan paytim Allohning kuchi qudrati bilan o'zim tanimagan kim qayerdagi insonlarga o'zim shaxsiy kissamdan uylar sovg'a qilganman. Imkoniyatim bor bo'lsa, tanimayman, kim bo'lishidan qat'iy nazar qo'limdan keldimi, Xudo to'g'riladimi, yordam qilaman. Men shunaqa bo'laman. Men pulga bir qandaydir bir narsaga tikka turayotgan odam emasman. Imkoning yo'q bo'lsa menga ayt. Liboy payti o'zim olib boraman, ko'rsataman, jo'nataveraman, tamom. Teginmayman, shunday ketasan, tamom. Bilmaydi hech kim. Rahmat sizga. Tushundingmi? Sog' bo'ling. Davay, mayli, salomat bo'l. Shoshma. Da. Men seni sevaman haliyam bo'pti. Yaxshi qiz, bechorani yig'latmanglar.